Hey, ben alayım. Bular nima degan o'maq? Abbas, mağayli. Tez. Alileri, bularni rastlayıp ketamdi. Acep o'maqkan. Xonish ko'rsa, cho'qim xush bo'ladi. O'rda qaytayli. Nasriddin aka, men o'tirgan bu o'tchoplarni toshqan yoqtirammi? Böceller cho'qim yoqtirib yeydi. Bu böcek qanchalik bo'ldi? 3 oylik bo'ldi. Ömer, böceklarni ko'rdingmi? Nasriddin aka, Ömer qani? Bayılı bar edi o. Ömer! Ömer! Sizler korkutuydu de. Boldi Ömer. Unda qilma, böceklerini korkutuysan. To'xtatinglar. Nasriddin aka, siz yana 3 böcek bor degan edingiz-ku. Shundoq. Yiliq kuni rostli 3 bar edi. Toshqon ona nima degan bechora? Bolalari yo'qolib ketib, ruhi chiqib ketgandek bo'lib qopti. Ularga yordam beraylik-ku. Qarang-a. Kim biladi, böcekler bo'ri yeb ketdimi o texi? Ömer, bo'ldi undaq gaplarni qilma. Böcekler balkim o'yin qilib chiqib, uyiga qaytqisi kelmadimikin? Atrofni yaxshiroq kuzatib boqayli. Qaranglar, bu yerda oyoq izi bor ekan. Böceklarni birarsi o'g'irlab ketdimi nima? Endi qanday qilamiz? Avval Toshqonni uyiga olib ketaylik. Qog'ini qaytgandan keyin bir gap bo'lsin. Kava bilinglar, kava. Bari kava. Qanday o'xshab ketdingmi? Mana. Kava bilinglar, kava. Bari kava. Bugun atgan so'dan bek yaxshi bo'ldi. Qadrli Nasriddin, ajab parishon ko'rinasan-ku. Birasi bu yerga böcek sotqiga keldimmi? Yo'q. Gulnar, ansirmang. Biz böceklarni cho'qim topa olamiz. Endi o'rdiq qaytay. Begim yana kelasiz. Abbas aka, to'xtab turing. Bilishimcha, uyingizda armak hayvonlar yo'q edi-ku. Qafas ilib nima ish qilasiz? Buni Shohim böceklar uchun buyurtgan. Amaliyat Shohimiz bakli mehribon. Aslida böceklarni podshoh o'g'irlab ketdi-da, Toshqon onaning ko'nglini o'ylabmi qo'ymaganini qara. Oliylari aslida buni yaxshi ko'ngli bilan qilgan. Shah olilari böceklarni Toshqon onaga qaytirib bersin. Bo'lamdi. Men sizlarni Shoh bilan ko'rishtiray. Qog'inni o'zinglar hal qilinglar. Omoq böceklerim, kelinglar, o't yanglar, ha? O't yanglar. Böceğin kaçmığın, ziyan yetkizmeymen. Onu tutunlar. Hop! Onu yaralandırıp koymanglar. Qaytsak. O taraf kaçtı, tez qo'llanglar. Tutib oldim. Nasriddin, sen nima deb kelding? Olilari, sizlar bizga Toshqonlarga chiqilmaslik to'g'risida va'da bergan-ku. Nemishqa ularni tutib keldilar. Men ularni hech nima qilmadim. Shu Toshqon onaga yordamlashyapman. Ularning oilasini parchalayotganliklarini bilamdilar. Toshqon ona bolalarini topolmay shundoq azoblanib ketdi. Onaning baliq bo'lgan muhabbati eng ulug' muhabbat. Bu bo'ladi. Biroq men o'rdiga faqat birli böcekni kelgan. Agar sizlar qolgan böceklarni tepib kela olsanglar, ondan men buni Toshqon onaga qaytirib beraman. Bo'ladi, tutishdik. Biz cho'qim topalaymiz. Izdanglar. Alilari, Toshqon ona bekim bechor bo'lib ketibdi. Nemishqa böceklarni ularga bir xil qaytirib bermaymiz. Xonish oyim, Nasriddinning yana qanday karomati bor ekan bir ko'ray. Nasriddin aka, Toshqon kun bo'yi o'chib yemadi.
Nasrdin, bir amal topsam-chu. Podshoh bizni qasddan sinayotidi. Bundaq izdab uni tepish mumkin emas. Nasrdin aka, az qanday qilamiz? Toshqanda ash yurishi qarab turardi. Nag'borsa. Abbas aka, kelib qopsiz-ku. Bizga haqiqiy ahvolni aytib bering. Podshozod qancha bo'jani tutib ketdi? Ma'qul, aytib beray. Jami 3 bo'jan o'zim tutgan. Qolgan ikkisini xonish beqiyotidi. Abbas aka, bu gapingiz rostmi? Ha, topdim. Canım balam, sana neyim bo'ldi? Nimaga buncha yig'laysan? Hurmatli xonish oyim, Bo'janning onasi 2 kundan beri ishlamaydi. Uni og'rib qolamı deb ansirayapman. Hurmatli xonishayim, shafqatli qo'llaringiz bilan beshimizni silab qo'ysangiz. Bo'ladi, balarimizga qanday yordamim kerak? Sizlar bek oqko'ngil ekansizlar. Cho'qim yordam qilib, bo'jalarni onasiga qaytarib beraman. Birodarlar, ish bitdi. Plan bo'yicha ish ko'ringlar. Ko'pchilik bahuzur o'ltiringlar. Bo'jinim, sen nada? Bo'jinim, sen nada? Bu yoqqa kelman, yemayman. Bo'jan! Bo'jinim, qayerligingni bilman. Bo'ldi, yushirdi, amma tez chiqqa. Bo'jan! Bu yoqqa chiq. Bu yoqqa chiq. Yo'shirdim ama. Nima qilyapsizlar? Ha? Voy, nimani qilsiz? Bo'jan, asosan bu yer ekansan-da. Seni tutib oldim. Kechirsizlar, xato olishibdiman. Nasrdin, nima ish qilyapsan? Podshoh olam, biz qolgan ishki bo'janni topgan edik, biroq ular qochib ketdi. Ularning o'rniga qarab qochganligini ko'rdik. Nasrdin aka, Bo'janlarni topdik. Mana. Biz bo'janlarni topdik. Endi u va'dlarda turdiganlar, yollardagi bu bo'janni mo qaytirib bersizlar. Mening yana bir shartim bor. Ha, yana qanday shart u? Alilari, qani, tapaqsizlar. Agar sen qaysinin aka, qaysinin tish ishkanligini aytib bera olsang, bu bo'janni senga berishga qo'shilaman. Bu bo'janlar pek kichik tursa, buni qanday bilgili bo'lsin? Ayrilmagan ishkansizlar gapni osqirib chiqib ketinglar. Tezroq amal topaylik-ku. O'ylanib baqay. Ha, topdim. Hurmatli alilari, ma'o tipchaklab turg'ani erkak. Avo ko'zlari xumalishib ketgan tishi bo'jankan. Voy, Nasrdin aka, menga yomon. Erkak toshqanning puti jalliq, tishining ko'zi xumaliq. Sizlar saxovatli bo'pli qamaygan nayt parasatli balla ekansizlar. Ma'qul, sizlar ep ketinglar. Nasrdin, alaylaring, mening kavobim ko'ymaydigan, zixmi ko'ymaydigan bir amalim bor. Toshqan onani o'rniga ekib qo'ysa qandaq? Mushundaq bo'lganda Toshqan ona o'xshashli bolalar bilan jam bo'la oladi. O'rtada ular yaxshi qiladi. Bo'janlar texmi teman cho'ng bo'la oladi. Ha, xonish atrofga o'ylaydi ekan. Gulnar, qonishning degani to'g'ri. Bo'janlar uchun bo'lsa-mo Toshqan onani o'rniga ekib qo'yaylik. Shunday qilaylik. Xotirjam bo'linglar. Bo'janlarni ko'rginglar kelsa, xohlagancha kasanglar bo'ladi. Podshoh alilari, sizlar mehribonlik bilan o'z saxovatlarini namoyon qildilar.